Assalomu alaykum, qadrli manzuroliklar. Men Sharofiddin Lutfullayev. Olimpiada o'yinlarida 60 kg vaznda ishtirok etaman. Men Sardor Nurullayev, 66 kg vazn toifasida olimpiadada medallar uchun kurashaman. Biz olimpiadaga jiddiy tarzda tayyorgarlik ko'ramiz. Men 73 kg vaznda O'zbekiston terma jamoasi a'zosi Vladlar To'rayevman. Manzuraga borayotganimdan juda ham xursandman. Men Sharofiddin Boltaboyev Tokyo Olimpiadasida O'zbekiston shanini 81 kg vazn toifasida himoya qilaman. O'zbekistonga Olimpiya medallarini olib kelishga bor kuchimni ishga solaman. Aynan Manzura mashg'ulot uchun ideal manzil. Shaxsan menda ham Manzuradan ajoyib taassurotlar qolgan. Men Davlat Bobonov 90 kg vazn toifasida Tokyoga yo'l olaman. Maqsadim oltin medal. Bu yo'lda qo'limdan kelgan barcha imkoniyatlarni ishga solaman. Men Yaponiyaning bu betakror shahriga borayotganimdan juda ham xursandman. Men Xuram Muhammadkarim 100 kg vazn toifasida O'zbekiston terma jamoasi a'zosiman. 2 yil avval Manzurada bo'lganman. Shunchaki super. Men Bekmurod Oltiboyev Tokyo Olimpiadasida eng og'ir vaznda yurtimiz sharafini himoya qilaman. Hozirda tayyorgarligimiz a'lo darajada. Я Ильяс Ильядис, главный тренер сборной Узбекистан дзюдо. Я надеюсь, что наша подготовка будет выше уровня Майдзюру. Жди нас, Майдзюру. Мы одна семья.